Assalomu alaykum aziz o'quvchilar. Bugungi mashg'ulotda siz elektron jadval natijalarini diagramma ko'rinishida qanday taqdim qilishni o'rganasiz. 9-amaliy ko'nikma. Elektron jadval natijalarini diagramma sifatida taqdim etish. Ba'zida yaratilgan elektron jadvaldagi ma'lumotlarni o'qish va talqin qilish qiyinchilik tug'dirishi mumkin. Ma'lumotlarni qiyoslash kabi vazifalar uchun ma'lumotlarni grafikda ko'rish osonroq. Elektron jadval yordamida diagrammalar ham yaratish mumkin. Buning uchun quyidagi amallarni bajarishimiz kerak. Birinchi navbatda ma'lumot kiritilgan ustunlar belgilanadi. Sarlavhalarni ham qo'shishni unutmaslik kerak. Agar ikkita ustun yonma-yon bo'lmasa, ulardan biri ajratib belgilanadi. Keyin klaviaturada kontrol tugmasi bosilib, ikkinchisi belgilanadi. Insert menu bo'limi ochiladi. Menyudagi tanlovlar orasidan diagrammalardan biri tanlanadi. Diagramma sarlavhasi bosiladi va mos nomga o'zgartiriladi. O'ng tomondagi funksiyalardan foydalanib, diagramma tahrirlanadi. Plus belgisi o'q sarlavhalarini qo'shadi. Bo'yoq cho'tkasi belgisi diagramma stilini tahrirlaydi. Diagrammaning bir qismi formatini o'zgartirish uchun o'sha qism ustiga bosib, format menyusi bo'limi tanlanadi. Bu yerdan fon va kontur kabi sozlamalar moslanadi. 9-mashg'ulot, 1-qism. Ultimate League nomli elektron jadvalingizni oching. J1 katakka ushbu yorliqni kiriting. Jamoalar soni. K1 katakka ushbu yorliqni kiriting. Foyda. J2-J5 kataklariga 250, 300, 350 va 400 kabi ishtirokchilar miqdorining to'rt xil tanlovi sonini kiriting. Har bir qatorga bittadan raqam qo'ying. Ishtirokchilar miqdorini jadval modeliga joylang. K ustuniga har bir ishtirokchilar soni keltirib chiqqan pul miqdorini kiriting. Foyda miqdori ishtirokchilar soniga qarab qanday o'zgarganini ko'rsatuvchi chiziqli diagramma yarating. Grafika mos sarlavha va o'q yorliqlarini joylang. 9-mashg'ulot, 2-qism. Ultimate League nomli elektron jadvalingizni oching. 1-sovrin narxi va sof foyda o'rtasidagi munosabatni ko'rsatadigan jadval yaratik. Buning uchun 1-sovrin narxi va sof foyda miqdori ko'rsatilgan ustunlar qo'shilishi kerak. 1-sovrin narxiga qarab pul miqdori qanday o'zgarganini ko'rsatuvchi diagrammani yaratik. Aziz o'quvchilar, bugungi darsda ma'lumotlarni diagramma ko'rinishida taqdim etishni o'rgandingiz. O'ylab ko'ring-chi, yuqorida bajargan ishlaringiz asosida yana qanday boshqa ma'lumotlar to'plamlarini jadval ko'rinishidan ko'ra diagramma ko'rinishida ko'rsatish maqsadiga muvofiq bo'ladi deb o'ylaysiz. Daftaringizga shunday ma'lumotlar ro'yxatini yozib chiqing va ma'lumotlarni o'zingizga ma'lum va foydali bo'lganlardan birini elektron jadvalini yaratib, uni diagramma ko'rinishida o'qituvchingizga ko'rsating. O'ylaymizki, bu mashg'ulot sizga foydali bo'ldi.